Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakatusk kanal ashaddiy obunachilari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textil yonida o'sha mashhur Abdumali akamizni fermalarida biz. Bitta hozir qo'chqorimiz bor, shuni bitta video syomka qilaylik deyishdi. Ichkaridan olib chiqishyapti turdi. Men buqam ekan deb, to'g'ri ko'zlarimga ishonmay qoldim. Xullas, hurmatli obunachilar, bu zot qanaqa aka buni? Afg'on aka. Toza afg'on. Toza afg'on qo'chqorimiz bor ekan. Nasllikka mana sotilar ekan xudo xolasa. Mana shuni video obzor qilib beramiz xudo xolasa. Endi biz asosan aka ko'proq biz molni siyomga qilardik aka. Avlikol novosga o'xshab ketar ekan turishidan. Xudo xolasa 100% nasllikka tushuradi aka. Zoti toza xudo xolasa. Ha? 115% mana. Ko'rib turibsizlar? Bitta metr bormi? Metrda bitta o'lchab bering. Obunachilarimizga bitta bo'yini o'lchang aka. Hop. To'g'ri bo'ldi. Turamiz. Va 1 metr ekan aka. 1 metr 1 metr ekan. O'z ko'rib olishaveradi aka. Salkan 1 metr ekan. 1-2 santimetr plus minus ekan. Mashalloh. Uzunini bitta ko'ringchi. 1.12 plus minus. 1.10. 1.10 ekan da aka. Yo'q, yaxshilab ko'rsating aka. To'xtang. Yaxshilab ko'rsating. 1.2 1 metr u. Ha, 1 metr u plus minus ekan. Ha. 1.10 ko'ribman 1 metrda to'ppa-to'g'ri. Xullas, qo'chqorimiz necha kishi aka? Tishini bitta ko'rdi. 4 kishi bo'ldimi? Hali men soliq ko'rmagan. Soliq ko'rmagan. Nima ko'rmagan aka? Nima u? Faqat to'rtta qo'chqorlar bilan turgan hali ko'rmagan. Nima deyapti endi bu qo'chqorimiz aka? Mutaxassis sifatida. Yo'q, obunachilarimiz endi tushunadigani bor, tushunmaydigani bor. Xullas, urug' bor, вообще, hali nima deydi? Afg'on parvodani ko'paytiraman degan obunachilarga, aka ishqibozlariga вообще dahshat qo'yagan. Dumbalari ham tikib qo'ying. Qo'ying. Raketa dumba. Hamma tomonlama kelishgan ekan qo'yib. Bo'yi, misol bo'yi uzuni birga bir aka. Uzunligi, figura вообще dahshat aka. Keyin yoshi ham, yoshi rosa tobi degan 4 kishi aka. 4 kishi ham shu aka. Qo'ydi qani aka, vashid maqsad aka. Aka bu necha kilogacha boradi endi? Dakansa yemlayman deganlar. 200 kilo tepasida ular aka. Mashinalari? Mashinalar. Ay, rekord qo'yayotgan qo'chqorlar borku, internetlarda ko'rib olamiz-u, o'shlardan bo'lib ketadimi aka mana shu? Xudo xolasa bo'ladi aka. Asi Qirg'izistonda 40 ming dollarga sotildi. Shu gap rostmi-ki, haqiqatan ham aka? Bor aka. Shkovoz olar ekanda buni. Kashdan degan qo'chqor 40 ming dollarga sotildi aka. Kashdan. Kashdan. Va shuni qo'ydi ustiga pulni qo'ydi aka, to'rt pachkani. Titan degani bor qo'chqorda, million degani bor, milliard degani bor, nomi ko'p Qirg'izistonda qo'chqorlarni, O'zbekistonda ham ko'paytiraylik deb. Hali zo'ri chiqib qolganda biz ham bitta yarimta olib qolib, naslga deb saqlab turibmiz aka. Xudo xolasa shkovoz bo'lsa sotilaveradi aka. Buni narxi qancha aka endi aka? Ayting narxini. Aka, buni 1.5 ming qilib beramiz aka. 1.5 ming dollar. Qo'l bo'lsa haqiqatdan ham aka, ketib dalaytsa mana aka. Qo'chqor. 1.5 mingga bo'lsa beraman. Mashalloh. Savol zo'r. Oxiriga qolsa vakansiya olib boraman degan odamga bo'ladi 10-15 ming, 20 ming dollarni qo'y bo'ladi. Zotga xudo xolasa. Mashalloh. Turishdi qarang. Shu qarang. Aka. Jo beg'am ekan hamma, yuvosh, yuvosh. Ortig'i yo'q-a buni? Yo'q, ortig'i yo'q. Ortig'i bo'lganda 5 mingida. Oma gapi yo. Mana ishqozi bo'lsa telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Ey, bo'lishimi aka, yo chipcha bonus bonus. Bo'lsa 1.5 ming dollar. Osmondan kelmaydi aka. O. Maqsad ali. Sifat qaranglar mana. Undan olib foydalansin. Xudo xolasa. Xursand bo'lamiz aka. Oma gapi yo. Qiziqqanlar mana hurmatli obunachilar telefon qila olasizlar mana shu ekranda nomerlarga. Abdumali aka o'zlari dastavkasini ham qilib berasiz O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. Mashalloh. Gap yo aka.